Assalomu alaykum aziz do'stlar. Siz ATH UZ kanaldasiz. Sizlar bilan men Shahzodbek. Bugungi video darsligimizda mana bunday dizayn yaratamiz va o'rganamiz. Ya'ni animatsiya qilishni Adobe XD da. Keling, bo'lsam boshlaymiz. Birinchi qiladigan ishimiz bitta yangi fayl yaratamiz. New. Mana bu yerda biz yangi fayl yaratishimiz mumkin bo'ladi. Misol uchun keling, 1000x1000 razmerli nima yaratamiz fayl. Buni ustiga bir marta bosadigan bo'lsak, yangi fayl yaratishimiz mumkin. Kattalashtiramiz ekranni. Ctrl Alt bilan sichqonchamiz g'ildiragini o'ynatib, salgina kat uzoq yaqin qilishimiz mumkin bo'ladi. Endi bunga biz ushbu instrumentimizdan foydalanib chizib olamiz. Kerakli joylarga nuqta joylashtiramiz. Mana do'stlar. Buni ustiga 2 marta bosadigan bo'lsak, mana bunday ko'rinishga keladi. Buni yuqoriga olamiz o'zgina. To'lqin hisobini. Buni ham 2 marta ustiga bosamiz va pastga tushiramiz. Mana do'stlar, endi buni tutashtirib olamiz bir-biriga. Bo'ldi. Endi mana do'stlar, bu yerga rang beramiz, ya'ni bunisini olib tashlaymiz. Ozgina rang qo'shamiz. Misol uchun keling, ko'k rangni olamiz. Bu yerdan liner gradient tanlaymiz. Ozgina ranglarni mana do'stlar, endi bundan kopya qilishimiz kerak. Misol uchun shu fayl ustiga bosamizda alt tugmasi bilan bitta kopya qilamiz. Mana bunday holatda yaqinlashtiramiz. Buni endi nuqtalarini bir-biriga birlashtiramiz. Yaqinroq qilib ko'ramiz, aniqroq ishlashimiz uchun. Endi tepa qismini birlashtiramiz. 2 marta ustiga bosadigan bo'lsak, ushbu nuqtachani ustidan birlashtiramiz. Tekstlab olamiz. Mana ko'rib turganingizdek, ajoyib bir endi bu ikkalasini bitta papkaga solib qo'yamiz. Misol uchun Ctrl G qiladigan bo'lsak, papkani o'zini beradi. Papkaga nom berib qo'yaylik, to'lqin. Endi bunga bitta aylana qo'l tashlaymiz. Endi buni tomonlarini to'g'rilab olamiz. Mana do'stlar. Sal uzoqlashtiramizda uchalasini ham belgilaymiz va chap tugmani bosamizda Mask with Shape ustiga bosamiz yoki bo'lmasam Shift Ctrl M tugmasini bos orqali ham amalga oshirsak bo'ladi. Ustiga bir marta bosganimizda bizga mana bunday ko'rinishni beradi. Endi bundan bitta kopya qilamiz. Ctrl D, ya'ni duplikat qilamizda bunisini hozircha yopib qo'yamiz. Ikkinchisini ustiga bir marta bosamiz. Buni bu yerdan aksini mana bu holatini tanlaysiz.
yani gruppanı belgilep duramız da bir yerden aksini bacaramız. Şimdi bunun az günün rengini özgartıramız, tabi bu yaga rengiyle fark kılışı için. Bana dostlar, görüp durganızdık. Şimdi bundan bir de duplikat kılamız. Failimiz özden ham. Bana dostlar. Rangi birbiriga mos tushmayapti, lekin o'zingiz xohlagancha birbiriga moslashtirishingiz mumkin bo'ladi. Keling, rangini o'z holigacha qaytaramiz. Mana do'stlar. Endi bundan custom ustiga bir marta bosamizda counter dini bosadigan bo'lsak, ushbu faylimizdan bizga bitta duplikat beradi. Endi buni prototipga o'tamiz, ya'ni bu yerda animatsiya qilishimiz mumkin. Misol uchun buni belgilaymiz faylning ustiga. Mana do'stlar, buni ustiga belgilab bu faylimizga olamiz. Endi buni nastroyka qilamiz. Bu yerda time qo'yamiz, bu yerda esa auto animatsiyani belgilaymiz. Bu yerda 5 sekund tanlaydigan bo'lsak agar. Endi ushbu faylimizni tanlab, bunisini bunga ulaymiz. Bu yerdan time, auto animatsiya, bu yerdan misol uchun keling 4 sekundni belgilaymiz. Endi bu yerda biz to'g'rilab olishimiz kerak bo'lgan nastroykalar bor. Buni ustiga ikki marta bosib, mana bundan ko'rinishi keltiraman. Ko'ramiz. Mana do'stlar, birinchi nimamiz amalga oshdi. Endi ikkinchisini, bunisini esa do'stlar, mana bunday holatda joylashtiramiz. Endi ko'ramiz. Mana ko'rib turganingizdek, ajoyib animatsiya yuzaga keldi. Endi uni qolipini chizib olamiz, yana bitta qolipga tushiramiz. Buning uchun ushbu faylimiz tanlaymizda dizaynga o'tib, bu yerdan aylana chizib olamiz. Keling, mana bunday holatda chizamiz. Va buni opacity'dan ozgina ko'rinar ko'rinmas holatga keltiramiz. Ko'rib turganingizdek, tomonlarini to'g'rilaymiz. Mana ko'rib turganingizdek, tomonlarini ham to'g'riladik. Endi bunga rang berishimiz mumkin. Radial gradient tanlaymiz. Bu yerda rangini birinchisini ustiga bosamizda rangini to'g'rilab olamiz. Misol uchun keling, ko'k rang to'g'rilaymiz buni. Va bunisiga esa misol uchun mana bunday rangni to'g'rilashimiz mumkin. Mana do'stlar. Endi bundan ham duplikat qilamiz, alt bilan ko'chiramiz, yana bitta o'zidan ko'chiramiz, mana bunday holatga qo'yamizda. Bu ikkita faylni o'zini belgilab turib, mana bu yerdan ushbu funksiyani ustiga bir marta bosamiz. Va bizga mana bunday holatni beradi. Endi buni moslashtiramiz. Keling. Mana do'stlar, endi buni rangini o'zgartiramiz. Buni oddiy nimaga olamiz? Rangini oppoq qilamiz. Opacity'ni ozgina ko'rinar-ko'rinmas, bunisini olib tashlaymiz. Endi buni o'zini duplikat qilamiz, ya'ni Ctrl C bilan ushbu faylning ustiga Ctrl V ni bosadigan bo'lsak ham duplikat qiladi. Mana ko'rib turganingizdek, ajoyib animatsiyani ko'rishimiz mumkin. Keling, ko'raylik. Mana do'stlar, ushbu animatsiyani qanday qilishni ham o'rganib oldik. Ushbu videodan biror narsani o'rgandingiz degan umiddaman. Agar video yoqqan bo'lsa, like bosing. Sizlar bilan men Shahzodbek, keyingi darslarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.